Kelganimda, mana shu yerga kelganda rosa og'ir kelganman. To'rt kishi ko'tarishib kelishgan meni. Shunaqa nima qilib, hamma yoqlarim shu ko'tarolmay, og'riq zo'r bilan kelganman. Mana shu Matlubaxonga rahmat. Erlarga, o'zlariga, mana u tuyalarga ming bora rahmat. Mana shu hamma dorilardan chiroyli qaynatib ichib, sutlarni ichib, mana hozir doimo mana shu kelib nima qilib turaman. Tuzuk bo'lsam ham mana shulardan haligi nima qilibdiman. Xabar olib turibman. Mana shu dorilardan olib ketaman. Yaxshiman, Xudoga shukur. Hali hammani ham mana shunaqa nima qilinglar. Siz diagnozingiz nima qo'yishganda doktorlar? O't pufagim uchalaga haligi nima tiqilib qolgan. Ha. O't yaxshi ishlamasdan. O't pufak dimlanib, Ha. jigarlarim shishib ketganda. O'zim ham shishib. Mana Xudoga shukur, yaxshiman. Xudoyimga shukur. Sizlar ham mana kesani dorilari hammasi yaxshi, original. Sutladigan dorilar ham yaxshi. Xudoga shukur. Mana o'zi atan yana o'zimiz olgani kelyapmiz. Kasal bo'lmasak ham bir kurs лечение olib ketaman har yili nima qilib. Rahmat. Qo'llari dard ko'rmasin. Tuyalarni ham tenjani sog' bo'lsin.